Bugün hammas hal bo'ladi. Biz desang so'nggi chora. Yoki yutamiz, yoki yutkazamiz. Ravshan Haydarovga ishonch bildirilmayapti. Buning isbotini esa shu kecha bilamiz. Assalomu alaykum. Tomosha qilayotganingiz futbol media kanali. Yigitlar, videoga like tugmasini bosish orqali qilayotgan mehnatimizni baholab qo'ying. Agar kanalimizga obuna bo'lib qo'ysangiz, bizning navbatdagi dasturlarimizni ham o'tkazib yubormaysiz. Bugun U20 terma jamoamiz Avstraliya qarshi maydonga chiqadi. Ushbu uchrashuv biz uchun qanchalik muhim ekanligini barchangiz yaxshi bilasiz. Agar vakillarimiz Avstraliyani mag'lub eta olsa, Indoneziyada jahon chempionati bizni kutadi. Agar mag'lub bo'lsa, hamma silparchin bo'ladi. Yigitlar, keling barchamiz ushbu o'yin uchun o'z taxminlarimizni izohga yozamiz. O'zbekiston Avstraliya o'yini qanday hisob bilan yakunlanadi? Bilingki, bu bashorat emas, shunchaki taxmin bo'lsin. Men ushbu uchrashuvni 1-0 hisobda O'zbekiston foydasiga taxmin qilaman. Xo'sh, sizcha taxminingiz qanday? Izohga yozing. Kimning taxmini to'g'ri kelsa, o'yindan keyingi video roligimizda e'lon qilamiz. Keling endi o'yinga qaytsak. O'zbekiston va Avstraliya ushbu uchrashuvga qanchalik tayyor va tarkibdagi yo'qotishlar haqida ma'lumot bersam. Ushbu uchrashuvga har ikki jamoa ham 100% tayyor ekanligini murabbiylar aytib o'tishdi. Va tarkibda ham yo'qotishlar yo'q, hammasi joyida, asosiy futbolchilarda jarohat yo'q. Har ikki jamoa ham ochiq o'yin tarafdori ekanligini ta'kidlashmoqda. Endi esa Ravshan Haydarov. U20 terma jamoamiz bosh murabbiyi Ravshan Haydarovga muxlislar ishonch bildirishmayapti. Juda ham ko'plab izohlarda Ravshan Haydarovda faqat bir xil taktika, bir xil o'yin, yangilik yo'q. Jamoada yaxshi taktika qura olmayapti. O'zbekistonning g'alabasi futbolchilarning mahorati evaziga bo'lmoqda, deyishmoqda. Xo'sh, sizcha qanday fikrdasiz? Fikringizni izohga yozing. Ushbu bellashuv esa Bunyodkor stadionida bo'lib o'tadi. Toshkent vaqti bilan soat 19:00 boshlanadi. Uchrashuvni esa Sport televideniyasi orqali jonli efirda olib beriladi. Musofir yurtdagi muxlislarimiz uchun esa jonli efir sitkasini podpisaniya va kommentariyada qoldiramiz. Ushbu sitkalar orqali ushbu o'yinni jonli efirda albatta tomosha qilish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Yigitlar, hozircha ko'p gapirmayman. Ushbu bellashuv yakunlansa, xudo xohlasa, g'alaba shukuhi bilan yangi dasturimizda bafurcha gaplashamiz. Yigitlar, video like tugmasini bosib, kanalimizga obuna bo'lib qo'ysangiz, bizning navbatdagi dasturlarimizni ham o'tkazib yubormaysiz. Hozircha esa xayrlashamiz. Salomat bo'ling.